Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir donishmand olam go'zalligiga mahliyo bo'lgancha hayotdan xursand bo'lib ketib borardi. Kutilmaganda uning ko'zi mashaqqatlardan qaddi bukilgan baxtsiz kimsaga tushdi. "Nega o'zingni shunday azob-uqubatlarga giriftor qilding?" so'radi donishmand. "Men farzandlarim va nabiralarim baxti uchun azob chekyapman," javob berdi kishi. "Bobomning otasi u kishining baxtli bo'lishi uchun mashaqqat chekkan. Bobom esa otamning baxti uchun. Otam mening baxtim uchun istiroblar ichida yashadi. Men ham bolalarim va nabiralarim baxtli hayot kechirishlari uchun butun umrim davomida qiynalsam ham roziman. Men ham bolalarim va nabiralarim baxtli hayot kechirishlari uchun butun umrim davomida qiynalsam ham roziman. Oilangda kimdir baxtli bo'lganmi o'zi?" savol berdi donishmand yana qiziqib. "Yo'q, ammo mening bolalarim va nabiralarim albatta baxtli bo'lishlari kerak. Savodsiz odam o'qishni o'rgata olmaydi. Ko'z sichqon hech qachon burgutni tarbiyalamaydi," jahli chiqib dedi donishmand. "Avvalo o'zing baxtli bo'lishni o'rgan. Bolalaring va nabiralaringni qanday baxtli qilishni ana shunda tushunasan. Inson xatoni o'zidan qidirsa, o'zini tuzatishga harakat qiladi. O'zini tuzatgach, balki barcha insonlar bilan ham bundan ta'sirlanib vaziyatni yaxshi tomonga o'zgartiradi. Baxtli bo'laman degan inson har jihatdan o'zidan pastdagilarga qaraydi. Shunda o'zining saviyasidan qoniqib, holiga shukr qiladi. Boylarga havas qilib, shohona hayot ilinjida bo'lganlar huzur halovatini, oromini yo'qotadi. Yuragi bezovta, xayoli parishon bo'ladi. Chunki hasad, ichqoralik, ko'rolmaslik, noshukurlikdan kelib chiqadi," debdi donishmand.